Yuzidagi ugrilaridan, toshmalardan qutulolmay yurgan podrastkovoy yoshdagi qizlar, ayollar, umuman olganda lechebniy naborlar kelgan qizlar juda ham zo'r. Naborni o'zini ichida umyvalkasi, toneri, sivirtkasi, kremi, SPF, даже lechebniy SPFlari bilan birgalikda, undan tashqari uspokаивающий shunaqa zo'r ugrini uxotlari kelgan qizlar. Ugrili yuzlarni asosan tinchlantirish kerak bo'ladi. Juda ko'p joylarda uxotlarni sразу quritishga beradi. Quritadigan bo'lsangiz yuzni baryeri buziladi, uxot tugagandan keyin yana yuzga ugri chiqish boshlaydi. Tinchlantiruvchilarda prям lecheniya qiladi, yuzni prям quritmagan holatda, yuzni baryerini buzmagan holatda ugri chiqishini momentalni to'xtatib beradigan o'zini umyvalkasi, toneri и через день yuzni vatni disk bilan tozalab turadi. Bu antibakterial narsasi qizlar. Ya'ni bitta tozalashi o'zida даже vaspaleniyani to'xtatib beradigan antibakterial toniklari kelgan juda ham zo'r. Vatni diskka chiqariladi, yuz ham ugri chiqadigan joy tozalab olinadi и stop ugri